Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Turma xotirlari mahbus ruhlar. Abdori Abduvali Ayub. Ürümçi Köktağ qamoqxonasi. Bangilar chaqdi. Yangi kamerda haqiqatan jinim rohatini qoldi. Kamer boshlig'i tishlari tamakidan sarg'ayib ketgan, paraxo'rlik bilan qamalgan bir Xitoy bo'lib, kitob haqida paranslashqa bakla herisman edi. Kamerning tuzumlari bo'sh, kitoblar ko'p, tozaligi yaxshi edi. Yangi kamerda meni 2 kun yerda yotqizib, 3-chi kuni taxta supuga almashtirib qo'ydi. Shundan keyin kunlarim kunduzdagi zerikishlik tashviqot darslari vaqtida Gundupayga o'tadiganga inglizcha dars tayyorlash, kashlari o'gitish bilan o'tdi. Yangi kamerda tamaka haddidan ortiq chekilatdi. Mahbuslar kunduzlik havolanma vaqtida tamaka chekkanni oz deb, kashlari bir bulunga yig'ilib, bir tal paprosni navbatlashib sho'rishatdi. Yomon yeri yangidan turkumlab kirgan Uyg'ur siyosiy mahbuslarmu chekishni o'rganib olgan edi. Qamoqxonada bu ish qoidaga xilof bo'lsa-mu, doktor va gundupaylar mahbuslar bilan yoshirin tamaka savdosi qilishatdi. Yoshirilgan tamakilar oyda bir bo'ladigan cho'ng tekshirishlarda bayqilibmu qolatdi. Ammo jazo tamaka yoshirgan mahbusni mashq kameraga qayta solab qo'yish bo'lg'achqa, hech kim bak qo'rqibmu ketmaydi. Favqulodda zo'r foyda sabablik bo'lsa kerak, tamaka kameralarga ishik yoki tunglikdan sho'ng'ib turadi. Ba'zida haftalab tamaka uzilib qolsa, mahbuslarni xumori tutib, kayfi buzilib jidal qilishadi. Hatto ba'zi mahbuslar Gundupaydan biror tal tamaka so'rab chekilish uchun o'zi burun iqror qilmagan yangi bir deloni yoki sheriklarining masalasini fosh qilishadi. Shuningga qarab irodasizlikning naqadar qo'rqinchli bo'ladiganligini his qilatdim. Men dars beradigan Gundupaymu tamakaga dum tushgan bo'lib, kashdagi darsda texmu ko'p chekatdi. Har qitim dars o'tib qaytib kirsam, kamer boshlig'i va banga mahbuslar kiyimimga singib qolgan tamaka hidini purab ketadi. Ular tamaka elib kirish haqida menga besim qilolmaydi-yu, g'alvasini qiladi. Men kamerdagi amdila 20 yoshlarning qarisini olgan siyosiy mahbuslarning tamakaga texmo ko'nib qolmasligi uchun tamaka haqidagi yo'shurun va oshkora talablarga izchil beparvo bo'lib olatdim. Avgust kirgandan buyon tamaka masalasi bilan bir qancha kamer boshlig'i jazolanib, qamoqxona tuzumlari chingib ketdi. Doktormu tamaka setishdan qo'rqib qoldi bo'lg'ay, tamaka manbasimi uzildi. Tapmaq ta'slashgancha kamerdosh bangilarning xumorimi shuncha kuchayib boradi. Ular chekmagan yotqanning, chapanning mozlarimi qolmadi. Ularning mozni seminotga surkab cho'g'landirish mahoratiga va shuni tozaliq qog'oziga yo'gab chekishlariga hayron edim. Cho'yliga to'xtamaydigan atalmish siyosiy sabab bilan turkumlab tutilib kirayotgan Uyg'ur bolalarningmi do'rab mozni chekib, yo'tilib qayq qilishlari ichimni echtiradi. Avgustning oxirgi kunlarida Uyg'ur tutqunlar texmu ko'plab kamerlarga odam sig'may qoldi. Har kamerda urug'liq uchun qolgan bir qancha Xitoy mahbusdan boshqa hammasi Uyg'ur bo'lib ketdi. Shuning bilan bir Xitoyga 6 Uyg'urni boshqurishga bo'lib beradigan ish chiqdi. Mendan inglizcha o'rganayotgan Xitoy Gundupayga deb Uyg'ur bolalarga Xitoycha o'rgatishni yana boshlab oldim. Shu fursatda ularga tamaka chekmaslikni tavsiya qildim. Tamakisiz kunlar uzargancha, menga burun ima bilan uqtiriladigan tamaka talablari oshkora deyilishga, hatto tamaka uchun tahdid silinishga boshladi. Bir kuni aniq qilib, tamaka kirmasan kirma amdi, dedi 3 Xitoy mahbus tangla. Bir saharda qattiq pushtak ovozi bilan hammamiz beshimizni changallab, taxtay supuga chiqib, tamga qarab tizildik. Gundupaylar eshiklarni sharaqlatib ichib kirib keldi. Nima bo'lganini anqirib bo'lgacha beshimga qora xalta kiydirildi. Mashinaga ilib chiqilgandan keyin shillamdan qo'rib ilib mangan qo'l bo'shab, muallim, xo'sh, bundan keyin faqat bo'l. Seni kamerdagi bangilar
milliy kayfiyati kuchlik deb chiqib qo'yibdi. Seni nega qamaydiganligi manga noaniq, dedi. Uning ovozidan mendin inglizcha o'rganayotgan heliqi Gundupay ekanligini bildim.